Assalomu alaykum parranda ishqibozlari. Jasur fermer o'z kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana Adlerda, mana o'rislarda ham o'zi ko'rib hayratda qoladigan gol tayog'idan topib qo'ydik. O'rislarda ham hattoki bunaqangi toza tiniq chiqmasa kerak. Mana o'ta sifatligi do'stlar. 3 oylik bo'lyapti, xudo xolasa jo'jalarimiz do'stlar. Mana shularni bitta joyga sotamiz, iloji bo'lsa. Bo'lmasa ikkiga bo'lib sotamiz do'stlar. Iloji boricha shu optim oladiganlar telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar. Hop, pochtamiz Petekkacha bo'ladi xolos do'stlar. Unag'iga pulli bo'ladi. Mana do'stlar, sifatlariga e'tibor beringlar. Mana bunaqangisi hadeb ham uchrolmaydi do'stlar. Pul zaruratligi uchun sotilyapti bu. Mana haqiqiy Goltadan. Adlerni Golta deyaverasizlar buni bemalol. O'rislar ham ko'rib hayratda qolib ketadi. Bunaqangi toza tanaqa kamdan kam chiqadi do'stlar. Agar kimdir mana uyga olib boqmoqchi edim desa, mana tayyor tovuq bo'lib qolgan varianti do'stlar. Soni 40 ta. Mana do'stlar, shoshilamiz. Mana o'sha yiliga 280 ta 300 ta tuxum beradigan Adler Cerebro. Bu Sussex Adler emas do'stlar. Adler Cerebro, Rossiya liniya. Bemalol olib boqaverasizlar. Kafolat beraman. Mana 100 taligi haqiqiy. Maza qilib yuborasizlar. Mana nechta odam telefon qiladi, meniki sarg'ayoq chiqmayapti deydi. Buning uchun Jasur fermer o'z kanalidan olishlaring kerak bo'ladi do'stlar. 100 taligini olaman desalaring. Mana do'stlar. Ko'pi makiyo, mana o'zi videoda ham ko'rsalaring bo'ladi. Mana. Do'stlar, aloqaga chiqaveramiz. Iloji boricha o'sha yo 20 tasini yo bo'lmasam o'sha 40 tani bitta joyga olaman deganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar do'stlar. Vaziyat hozir o'sha pul zarurligi uchun sotilyapti. Agar donabek kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar, fermada ham bor do'stlar. Buni lekin bitta joyga sotamiz iloji boricha yoki ikkiga bo'lib sotamiz do'stlar. Lekin tavsiya qilaman do'stlar, olsalaring adashmaysizlar. Bunaqangi sifatlisi hadeb ham chiqavermaydi. Shoshilamiz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bilan podpiska bosib ketamiz.